صابتي يا السيارة ده إنسان وزين إنسان وزين İctimoiy tarmoqlarda O'zbekiston xalq artisti 77 yoshli Sherali Jo'rayevning vafot etgani to'g'risida turli mishmishlar tarqaldi. Shundan so'ng O'zbek konsert davlat muassasasi Sherali Jo'rayevning vafotini tasdiqlab ta'ziya bildirdi. Sherali Jo'rayev 50 yildan ziyod ijodi davomida O'zbegim, Sohib Qur'on, Egasi bor yurt, Karvon, Sarbon, Inson qasidasi kabi 600 ga yaqin qo'shiq yaratgan. Uning birinchi muhabbatim, yoshligimiz, oy yuzinga, oshiqlar sardori, do'st bo'lsang yonimda tur kabi ashulalari xalq qo'shiqlariga aylanib ketgan. Xonanda Mumtoz shoirlar g'azallarini kuyga solib, o'zbek xalqi merosini yosh avlodga va jahonga tanitishga ulkan hissa qo'shgan. Sherali Jo'rayev 1981-yilda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, 1987-yilda O'zbekiston xalq artisti faxriy unvonlari, 2018-yilda fidokorona xizmatlari uchun ordeniga sazovor bo'lgan. 2022-yilda esa El-yurt hurmati ordeni bilan mukofotlangan. Shavkat Mirziyoyev 2022-yili Sherali Jo'rayevga tug'ilgan kuni munosabati bilan tabrik yo'llagan. El yurtimiz sizni butun hayotini, o'zbek madaniyati va san'atini rivojlantirishga bag'ishlagan, o'z ijodiy maktabini yaratgan, ulkan va betakror iste'dod egasi, fidoi va millatparvar shaxs sifatida yaxshi biladi va yuksak qadrlaydi, deyiladi tabrikda. Sherali Jo'rayev 1947-yilda Andijon viloyatining Asaka shahrida tug'ilgan. 1971-yilda Toshkent teatr va rassomchilik institutining aktyorlik san'ati yo'nalishini tamomlagan. Zamon bizning zamon davron bizniki. Qo'limizda yer u osmon imkon bizniki. Zamon bizning zamon davron bizniki. Qo'limizda yer u osmon imkon bizniki. Iste'dodli ijodkor Sherali Jo'rayev ham barcha qishloq bolalari singari maktab yoshidan boshlab chorva mollarini boqqan. Ammo u boshqa tengdoshlaridan farqli ravishda adabiyotga, xususan Alisher Navoiy she'riyatiga mehr qo'yadi. Ijodkorga bo'lgan mehri kuchli bo'lgani uchun ham "Nega ismimni Alisher deb qo'ymagansizlar?" degan savolni ko'p bergani haqida intervyularida aytib o'tgan. Sherali Jo'rayev ijodini ta'riflashning hojati yo'q, chunki u bir san'atkor erishishi mumkin bo'lgan barcha muvaffaqiyatlarga erishgan. Ammo qandaydir sabablarga ko'ra 2002-yildan u ommaga ko'rinmay qoldi. Buni ayrimlar zapretlar bilan bog'lashdi, ammo xonandaning o'zi buning sabablari haqida ochiq ma'lumot bermaydi. 2017-yilda yana ommaga ko'rinish berdi va o'sha yildan buyon Katta saroyda konsert berib keladi. Birinchi prezident bilan hajga borgan, xalq orasida Hofiz O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti bilan Kabatullohning ichiga kirgani haqidagi gaplar tarqalgandi. Sherali Jo'rayev bu gaplarga ham oydinlik kiritib o'tgan. Marhum yurtboshimiz bilan Makkada Muborak Kabatullohning ichiga kirganimiz aslo esimdan chiqmaydi. Birinchi prezidentimiz butun hayotini shu xalq, vatan uchun baxshida qildi. U kishining juda ko'p xislatlari, fazilatlariga guvoh bo'lganman. Insonning qandayligini bir qarashda bilardilar. Hamisha uzoqni ko'zlab, aql zakovat bilan ish tutdilar. Joylari jannatda bo'lsin, deydi Hofiz jurnalist Rustam Jabborovga bergan intervyusida. Sherali Jo'rayev o'zbekning asl, mard, jonkuyar farzandi bo'lib, qalblarda mangu yashaydi.